Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile'da bugün Xiaomi 12S Ultra haqida gaplashamiz. Narxi va xarakteristikalari haqida. Bu smartfon bilasizlar, buni juda ko'pchilik kutgan edi. Xiaomi 12S Ultra modelimiz bu kuchli, tezkor, eng chiroyli smartfon desam mubolag'a bo'lmaydi. Buni raqobatchilari hisoblangan Samsung va iPhone'lardan da ko'ra chiroyliroq qilib ishlangan Xiaomi 12S Ultra hisoblanadi. Men buni sizlarga ochib, unboxing qilib ko'rsatib beraman. Bu smartfonlarimiz global versiyada va China versiyalarda ishlab chiqarilgan bo'ladi. Endi bu qo'limdagi China versiyada ishlab chiqarilgan versiyasi, buni afzalli jihati shundan iboratki, bunga Perfectus SIM karta qo'ysangiz ham bo'ladi va har bitta razgovorni zapis qilib olsa ham bo'ladi. Va bugungi videolar 1 yildan keyin ham turadi. Shunaqangi qo'shimcha imkoniyatlari bor. Aynan bu China versiyasida bu smartfonimizni men sizlar uchun unboxing qilib ko'rsatib beraman va eng chiroyli rangini ko'rsataman sizlar uchun. Telefonni ko'rib o'zingiz ham baho berishingiz mumkin. Smartfonimizni unboxing qilamiz. Telefonimizni ko'rinishiga ko'rib o'zlar ham baho beringlar. Hech kimni befarq qoldirmaydigan, betakror ko'rinishga ega bo'lgan, ranglari ham o'ziga yarashib turuvchi, oldi va orqa taraflari qayrilgan dizayn bilan jihozlangan. Ekrani esa nihoyatda tezkor ekran, hamma jihatdan mukammal bu smartfon. Endi komplektini ko'ramiz. Komplektatsiyasi desa 67 voltli adaptor pitanya chiqadi. Bu 67 voltli adaptor pitanya bilan telefonimiz 45 daqiqada 100% zaryadlana oladi va kun davomida 1 kun bemalol ishlash uchun imkon yaratadi. Bu 67 voltli adaptor pitanyaga mos bo'lgan original kabeli ham kerak bo'ladi. Mana 67 volt qo'llab-quvvatlaydi. Bu adaptor pitanya bilan zaryadlangan Xiaomi 12S Ultra nihoyat darajada batareya jihatdan zo'r mukammal ishlaydi, xudo xolasa. Keyin bu smartfonni bitta afzalli jihati kamera modulida. Bunaqa kamera modulida sizlar ayrim telefonlarda ko'rgansizlar, lekin juda ham noyob kamera modul hisoblanadi. Juda ham qiziqarli. Mana qo'limni ushlab tursam, bemalol telefonni ushlab tura olaman mana. Mana. Ko'rasizlarmi, qanaqa qiziqarli narsa. Bu kamera moduli shunaqangi qalin ishlanganki, hattoki 13 Pro Max'da kamera modulidan ko'ra qalinroq qilib ishlangan. Albatta kamera jihatdan ham juda kuchliroq qilib ishlangan. Buni kamera testlarini sizlarga ko'rsatib berishim. 13 Pro Max bilan mana boshqa brendlar bilan solishtirgan holatda Xiaomi 12 ni kamerada olingan surati nastoyashchi olyapti. Ko'rib turganlaringizda bunda keyin 50 karralik qobiliyatiga ega bo'lgan 3 ta kamera linza bilan jihozlangan. Kamera moduli aniq, oddiy, klassik uslubda ishlangan. Bunda 3 ta kamera linza bilan jihozlangan smartfonimiz 50 megapiksellik asosiy kamera bilan har qanday suratni yorug', tiniq, aniq suratga olish uchun mo'ljallangan va tevasida va pastki qatorida mana ultra keng burchakli kamerasi 48 megapikselni tashkil qiladi va asosiy telefoto kamerasi esa 48 megapiksellik kameralar bilan jihozlangan. Smartfonimiz OIS, ya'ni optikaviy stabilizatsiyasi bor. Har qanday suratda tiniq, ravon olishni ta'minlab beradi. Stabilizatsiyasi ham nihoyatda mustahkam ishlangan va kamera modulini atrofiga qo'yilgan bunaqangi keramikasi telefonga qandaydir joziba bag'ishlaydi va orqa tarafidagi korpusiga ham e'tibor bersalaringiz bo'ladi. Kojinli qilib ishlangan. Bunga chexol qo'ymasdan ham ishlatish imkoni bo'ladi. O'zi ham ancha-munchaga urinmaydi. Haqiqiy kojadan ishlangan. Bu esa ayrim telefonlarda bo'ladigan imkoniyat hisoblanadi. Telefonimizni audio sistemasiga keladigan bo'lsa, ikki taraflama stereo dinamiklar bilan jihozlangan Harman Kardon mana audio sistemasi, Dolby Atmos Harman Kardon audio sistemasi bilan yuqori qismida va nosimmetrik pastki qismiga o'rnatilgan. Bu esa har qanday tovushni yuqori sifatda, tiniq, ravshan chiqarish uchun imkoniyat beradi. Smartfonimizni ekraniga keladigan bo'lsa, ekranda zavodskiy plyonkasi bo'ladi, mana ko'ringlar. Telefonni olib turib chexol ham qo'ymaysizlar, laminatsiya ham qildirmaysizlar. Hamma yo'q komplektida bo'ladi. Mana originalning laminatsiyasi bor ekranda. Smartfonimiz ekrani 120 Hz yangilanish ekrani, AMOLED display bilan jihozlangan, eng tezkor ekran va eng tiniq ekran bilan jihozlangan. Bu smartfonimizda Always On display funksiyasi bor. Har doim yoniq turuvchi soat, hattoki 14 Pro'larda ham bunaqa imkoniyat bo'ldi hozirgi paytda va bu smartfon ekrani yorug'likda 1500 nitgacha yorug'likni pasaytirishga qiladi. Bu esa yorug'da quyosh nuri tushgan paytda bemalol ishlatish
uchun imkon beradi. Smartfon ekran jihatidan mukammal desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Ekranimiz 1dan 120 Hz'gacha avtomatik ravishda sozlanadi. Bu esa ekranni tejash uchun katta yordam beradi. Bateriyani tejash uchun ham. Batareykasi ham bemalol bir kundan uzoq muddat ishlay oladi, xudo xolasa. Smartfonimiz yana bitta afzallik jihati, buni himoyalangan zashtasi, bu Gorilla Glass Victus bilan himoyalangan. Bu esa hozirgi paytdagi eng kuchli nasnada, natsizlada, nihoyatda mustahkam korpus, mustahkam shisha, sindirib bo'lmaydigan darajadagi mustahkam shisha bilan jihozlangan va telefonimiz IP68 sertifikati bilan sertifikatlangan. Bu changdan va suvdan qo'rqmaydi. Albatta, toza, quyuq suvda bemalol 1 soatgacha ishlay oladi va bu smartfon tarkibida sovun moddasi bo'lgan yoki da sho'r suvlarga solish taqiqlanadi. Sababi bu smartfonga ta'sir o'tkazishi mumkin. Lekin toza quyuq suvda bemalol telefon suvdan qo'rqmasdan ishlay oladi. Hamma bu smartfonni misol uchun hamma jihatdan mukammal qilingan bu smartfon sizlar uchun tavsiya etiladi. Telefonni siz ko'rishingiz mumkin bo'lgan hamma detallariga kompaniya tomonidan katta e'tibor qaratilgan. Qaranglar, hamma o'zgarib turadi. Mana ranglari ham va kamera modullari, korpuslari, qo'lga o'rnashishi. Bu smartfonni ko'rib yoqtirib qolgan insonlar boshqa smartfon olisha olmaydi. Mana hozir bitta klientimiz ham Mi 12 Pro olgan ekanlar bizdan 13 Pro 14 Pro Max olgani kelgan edilar. Smartfonimizni ko'rib, shu smartfonni beringlar deb iltimos qildilar. Almashtirib beryapmiz. Trading xizmatlari ham House Mobile'da bo'ladi va eski smartfoningizni yuqori qimmat narxlarda va yangi smartfonlarni juda ham arzon narxlarda House Mobile'dan xarid qilishingiz mumkin. Sizlar misol uchun yangi smartfon olganlaringizda, xudo xolasa, House Mobile'da xohlagan brendlaringizni, so'nggi modellarini, xohlagan ranglaringizni xarid qilishlaringiz mumkin albatta va bu 12S Ultra ning afzalli jihati 3D sovutish tizimiga ega. Bu smartfon qizib ketmaydi. O'yin katta o'yinlar o'ynayotgan paytingizda, qiyin ilovalarni ishlatayotgan paytingizda telefon o'zini tez sovutish imkoniyatiga ega bo'ladi va bu smartfonimizni umumiy ish faoliyatini yaxshilash uchun, har tomonlama tezlashtirish uchun va hamma jihatdan o'zini ekonom qilish uchun mo'ljallangan, quvvatli, tejamkor Snapdragon 8 Gen Plus 1 protsessori bilan jihozlangan. Mana hozirgi Xiaomi 12 Pro modelimiz esa Snapdragon 8 Gen 1 protsessorli edi. Men ikkovini ishlatib ko'rdim. Ishlashida o'zlarining baho berishlaringiz mumkin. 12S Ultra qandaydir tezroq ishlayapti. Ko'rgan bo'lsalaringiz, baribek ko'ram Snapdragon 8 Gen Plus 1 protsessorli smartfon Snapdragon 8 Gen 1li protsessorli smartfondan ko'ra kuchliroq bo'ladi va hamma jihatdan ko'ringlar mana. Tezligi ham zo'r. Buni ishlatgan odam avtomatik ravishda Xiaomi 12 Pro'da ishlata olmaydi. Juda ham kuchli smartfon, qaranglar, qo'lda ham zo'r o'rnashadi. Keyin qo'lda mana Xiaomi 12 S Ultra mativi stiklarni ishlangani hisobiga qo'ldan sirpanishi mumkin. Bu esa sirpanmaydi, orqasi ko'jaligini hisobiga. Bu premium klass smartfonlarga shunaqangi ko'ja korpusli qilib chiqariladi. Mana ko'ringlar, qanaqa chiroyli. Telefonimizni batareykasini aytib o'tishim kerak. 4860 amperli batareya bilan jihozlangan. Bu esa tejamkor, quvvatli odamni rejimiga moslashib zaryadi ketadi. Odatda misol uchun siz ertalab turib Instagramga kirasiz, abetda YouTubega kirasiz, kechasi esa TikTokga kirasiz yoki gaplashib paytda tinimsiz internet uzilmaydi. Hamma insonni rejimidan kelib chiqqan holatda batareykasini shunga qarab ekonom qiladi va bemalol bir kun ishlatish imkonini beradi bu smartfonimiz. Bu smartfonimizning komplektida ko'rib turganlaringizdek 67 voltli adaptor pitanya chiqyapti. Bu adaptor pitanya bilan boya adashdim shekilli 51 daqiqada telefon 100% zaryadlana oladi. Telefonimiz simsiz quvvatlash, besprovodnoy zaryadkani 50 volt qo'llab quvvatlaydi. Bu bilan esa 58 minutda telefon 100% zaryadlana oladi. Odatda bilasizlar, besprovodnoy zaryadka iPhone 14 Pro'da ham 15 volt podarsha qiladi, bunda esa 50 volt podarsha qiladi. Ko'rib turganlaringizdek, zaryadka olish jihatidan ham iPhone va Samsunglardan ko'ra o'zib ketadi bu smartfonimiz. Ko'rinish jihatidan, ishlash jihatidan, dizayn jihatidan, hamma jihatdan hamma smartfonlar raqobatlasha oladi. AnTuTu testlarida ham bu o'z 24 o'rinda turadi hozirgi paytda, lekin bu o'rinda ancha-muncha telefon chiqa olmaydi. Hamma jihatdan zo'r smartfon, olsalaringiz baraka topasizlar, tavsiya qilaman sizlar uchun ham. Smartfonimni bu videoda qisqacha ta'riflab o'tdim. Ekrani, korpusi, kamerasi, audio sistemasi, hamma jihatdan sizlarga agar ma'qul kelgan bo'lsa, shunaqangi smartfonlarni House Mobile magazinlariga buyurtma beringlar. Bizda butun O'zbekiston bo'ylab tez va bepul yetkazib berish xizmatlari mavjud. Agarda sizlar qanaqa smartfon xarid qilmoqchi bo'lsalaringiz, quyidagi nomerlarga qo'ng'iroq qilinglar. Biz operatorlarimiz sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi inshaalloh. Bizni obuna bo'lishni unutmanglar va sizlarga qanaqa smartfonlar qiziqarli bo'lsa, kommentariyga yozib qoldiringlar. Keyingi videolarimiz sizlar qiziqtirgan smartfonlar haqida bo'ladi. Videoning oxirida esdan chiqmasin, bu smartfonlarimiz narxi
keladigan bo'lsak, narxlarini chegirma narxlarda qilib beramiz. 1100 dollarga yangisini, ideal holatda, mana shunaqangi holatdagilarini esa 900 dollar evaziga xarid qilishlaringiz mumkin. House Mobile'da, keng kolleksiyasida, sizlar istagan hamma smartfonda topishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.